Biron marta izlemagan joyingga bir har qarzama iz bizib qo'y. Sen yibanbacha, sen tilingni mana bitta san haqingda gap ketyapti. Mana bitta Deniz deganlari mana bu Deniz CR505 CR yozilgan Sardor millatchilik qildi deb yozyapti. Sen qancha millatchilik qilding sen? Millatchilik. Do'stim, men qachon millatchilik qilganman, do'stim? Bu haramizdan tuhmat qilayotgan ekan, mening do'stimga Deniz qanday haddingiz chiqdi? Mening do'stimga tuhmat qilayotgan. Boshingdan juda qulinsan. Qarrom, bularga umuman shoh huzurida bularga o'rin yo'q. Qulvachchalar bular, asl zodalarda ichida nima bor? Yalang oyoqlarga. Sen o'zingni asl zoda deb hisoblaysanmi? Men nasl zodalar, bo'rilar avlodidanman. Muhtamlar avlodidansan. Amir Temurning yurtidanman. Amir Temurning yurtidanman. Oy dalbayob, Amir Temur turk bo'lgan, sen o'zbeksan. Yeb buyunamigasiz. Amir Temur. Amir Temur qayerda tug'ilgan, harrom? Shahrisabzda tug'ilgan, bilmasang bilib qo'y, harrom. Tug'ilgan, so'ra o'zi kim? Amir Temur turk bo'lgan. Amir Temur o'zbek bo'lgan. Amir Temur o'zbeklar. O'zbeklarni qahr bo'ldi. Bo'ldi, o'zbeklar bo'ldi, maktab. Bo'ldi, nima desen shu. Ahmoq bilan sportlashishmaydi. Ahmoq bilan sport qilsang, o'n darajasiga tushib ketasan. Do'stim, faktetski menga bitta aro keltiring qani? Bitta ko'raylikchi. Qaysi? Faktetski Amir Temur qanday turk bo'lgan? Bo'ldi, o'zbek bo'lgan ekan, jamsiz bo'ldi, qasir bo'ldi. O'zbek. Bo'ldi, ta'sir. Chunki bilmasangiz bilib qo'ying, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'rilar. Bo'ri bo'lgan, bo'ldi, ta'sir bo'ldi, bo'ri bo'lgan. Qara. Do'st, abetga chiqdingizmi? Abetga nima yeyapsiz, do'stim? Nasizodalar ovqati qanday ekan? Men ketay. Bu dalba bilan ko'p gaplashish mumkin emas. Qozonga yaqin yursang qorasi yo'q. Mayli.